Soladi. Ya'ni ketdi qayoqqadir. Qayoqqa ketdi? Ani kutilmaganda kelib qolish yomonda. Voy, блядь, eshik ochib ketib qoldi, bo'ldi. Блядь, ani kulib yuribdi. Dachada aylanib yuribdi. Nahot tashlab kerak? Yordam beringlar. Iltimos. Sardor o'zi katta, eshitasizmi? Manimcha, Sardorni olib kelgan. Yuring, to'xtang, yuring, yuring. Shoshma, shoshma, shoshma. Birinchi o'rinda hamma eshiklarni yopib qo'yish kerak. Qanaqasiga yo'q, qanaqasiga bu eshikni ochib qo'yish mumkin? Maqsud, sandiq hammasi. To'xtang, hozir Sardorga yordam berishimiz kerak biza. Tegmanglar, iltimos. Блядь, Sardor ovozi yana eshityapti, boru. Va keyin biz Sardorni ovozi kelayotgan tomonga qarab bordik va Shu yerga kirdik, antradan qaraylik. Mana bitta, mana bitta. Hamma ko'raman uni. Do'stlar, yo'q, qarang, mana qarang. Sardor o'sha. Da, bu yuzma Sardor shoganimcha. Sardor? Sardor, shu yerdamisan?